bolaligimdan juda bir yangiliklarga o'rganishni yaxshi ko'radigan odamman man nimaam yaxshi narsa bo'lsa man bilmagan nimadir bo'lsa o'rgangim kelaveradi psixologiyani bitirgan bo'lsam ham baribir shu bolalikda qiziqish hu kitobga oshno bo'lganimiz uchunmi jurnalistika ko'proq tortib ketdi mani hayotda o'ziga yarasha qiyinchiliklar bo'lgani bilan baribir ko'nasizda endi ko'p iloji yo'q urmush qurdik o'zbek qizi orzu havas qilsa arziydigan bir oilamiz bor edi taqdir akam u kishi ham avtohalokatdan vafot etdilar uchta i̇şte yosh bola bilan qoldim o'zim kimda yo'q qiyinchilik ki, hammada bor mani erim dunyodan o'tib qolibdi mani uchta işte bolam bilan boqasizlar deb borib o'tirib olsam ham boqishardi uydagilar <gördik> ko'p xatolarim asosiysi shu to'g'ri xulosa chiqarib qaytib o'sha xatoni qilmaslik tavba qilish ba'zida ko'zimizga nozik yordamga muhtoj muloyim ko'ringan ayollar aslida juda kuchli irodaga ega oldiga qo'ygan maqsadiga erishmagunicha qo'ymaydigan tushkunlikka tushsa undan birovning ko'magisiz chiqib keta oladigan bo'lib chiqishadi hayotning barcha zarbalarini mardonavor qabul qilishadi bugungi qahramonimiz jurnalist yozuvchi dilfuza sobirova o'ttiz ikki yoshida beva nomini olgan voyaga yetmagan uch nafar farzandi bilan begona shaharda qolib ketadi keling bular haqida uning o'zidan batafsil bilib olsak biza endi masalan uchta qiz bizna oilada ko'p oilalarda endi o'g'il bo'lsin o'g'il bo'lsin degan bir taziqlar taz, taz, ham bo'lishi ayollarga nisbatan eshitganman lekin bizada unaqa bo'lmagan dadam bizani o'g'illardan kam yaxshi ko'rmaganlar o'qitganlar hammamizni bolalikda ham biza onasini emas otasini erka qizlari edik chunki onamiz juda qattiq qo'l edilar end yani onalarn bilasiz asosiy vazifam qizlarimni kelinlikka tayyorlashim kerak deb hisoblashadi shu hamma joy toza bo'lishi kerak qo'limizdan supurgu tushmasdi hech qachon changlara tushmasdi hamma joy yaltirab turishi kerak edi endi nima desam ekan bir baxtli bolalik deyolmayman chunki bolaligimizda man hali bog'chaga boraredim bitta bitta o'g'il bo'lgan akamiz shu maktabdan qaytayotganlarida yo'lda avtohalokatga uchraganlar uzr bilan hayotimizda ko'p narsa o'zgarib ketgan juda katta zarba bo'lgan bizani oilamiz uchun onam shundan keyin ko'p kasal bo'ladigan bo'lib qolganlar shundan keyin tug'ilgan singlim ham sal bolaligida juda ko'p kasal bo'lardi edi injig' edi onam o'zlari ko'p kasal bo'lganliklari uchun uni katta qilish vazifasi mani zimmamda edi o'zim birinchi sinfmidim ikkinchi sinfmidim lekin o'zim qaraganman desam ham bo'ladi shu uni shu katta shunchalik manga o'rganib qolgandiki keyinchalik sal tesni tanib kattaroq bo'lgandan keyin ham mansiz uxlamasdi har kuni unga yangi ertag aytib berishim kerak edi hozir kulaman unga sanga har kuni yangi ertak to'qiverib yozuvchi bo'lib ketdim deb oiladagi yagona o'g'il vafot etgach boshqa o'g'il tug'ilmadi ammo bu ota yoki onaning mehr va e'tibori kamayishiga sabab bo'lmadi uch qiz ham oliy ma'lumot oldi dadam rahmatliga ham o'qitgan ekansiz desam xursand bo'lib ketardilarda endi xursand bo'lib bir anaqa nima deydi sezardimda xursand bo'lib ketganlarini shu gapni ko'p aytgim kelardi shuning uchun yaxshiya bizni o'qitgan ekansiz o'zimizni yo'limizni hayotda har xil voqealar bo'lar ekan yo'limizni topib ketdik derdim har doim dilfuza bolaligini yodga olarkan bugungi kungacha e erishgan muvaffaqiyatlariga turtki bo'lgan bir jihati borligini so'zlab berdi bolaligimdan juda bir yangiliklarga o'rganishni işte yaxshi ko'radigan odamman men. nima yaxshi narsa bo'lsa men bilmagan nimadir bo'lsa o'rgangim kelaveradi shu ko'chamizni qizlari bilan mahallada chiqib olib kimdir o'tirib jiya etiksa, nima uh, deydi qo qoqma deydimi shevada bilmadim tiksa men ham borib darrov o'rganib olardim shuni tikib ko'rgim kelardi sochiqlarga kashta tikishlarni o'rgatishardi bizarga o'shalarni ham tikaverardim to'qish keyin bir qiziqib qoldim to'qishga hamma hammaga hamma narsa to'qib beraverardim shu bir narsani o'rgansam yaxshi o'rgangim kelardida keyin bizlani oilamiz kitobxonlar oilasi edik o'zi mahallamizda ko'p o'qiydiganlar ko'p edi shu uyimizda halgi sharq yulduzi saodat fan va turmush tom tomi bilan yig'ilgan turaredi qanaqa yangi kitob chiqsa dadam rahmatli albatta sotib olib kelardilar u paytda kitob magazinlari juda bir boy kitob do'konlari juda bir boy bo'lardi shu yangi bir kitob chiqsa o'shani xabarini darrov eshitardikda shu keyin uyda talashib tortishib navbat bilan o'qirdik endi bizani judayam maktabdan baholari pasayib ketmasin deb ko'pincha badiiy kitob o'qishni taqlab ham qo'yishardi bizaga lekin shunday ham o'qiverardi darslik turardida tagida albatta bitta badiiy kitob turgan bo'lardi kimdir kelib dars qilyapsanmi deb qarab ketishsa darslik ustida turardi har doim qahramonimiz samarqand viloyatining kattaqo'rg'on shahrida joylashgan o'n uchinchi maktabni bitirdi kasb tanlash paytiga kelganda dilfuza bolalar psixologiyasi yo'nalishini tanladi bunga esa bolalar bog'chasida faoliyat ko'rsatadigan xolasining har doim o'z kasbi haqida mehr bilan aytib bergan hikoyalari sabab bo'lgandi shunday qilib u bir ming to'qqiz yuz sakson yettinchi yil samarqand davlat pedagogika institutining bolalar psixologiyasi fakultetiga o'qishga kirdi psixologiyani bitirgan bo'lsam ham baribir shu bolalikda qiziqish shu kitobga oshna bo'lganimiz uchunmi jurnalistika ko'proq tortib ketdi mani shu ish faoliyatimni darakchi gazetasida boshlaganman darakchi gazetasida muxbirlikdan bosh muharrirlikkacha bo'lgan yo'lni bosib o'tdim manimcha bitta man bo'lsam kerak shu muxbirlikdan hamma bo'limlarda bo'lim muharriri bo'lib ishlagan bosh muharrir o'rinbosari bo'lgan bosh muharrir bo'lgan o'n besh yil o'n olti yil darakchida ishladim de o'sha paytda ham shu televideniyada televideniyada video filmlarga endi hamkorlikla boshqa gazeta jurnallar bilan hamkorliklar qilardik psixologiyani uh, psixologiya fakultetini tugatib keyin jurnalistika yo'nalishiga o'tib ketdim baribir manga psixologiya fakultetini jurnalistikada katta yordami tegdi har holda baribir to'rt yil davomida odamlarni xarakterini o'rganib masalan bir hikoyalar asarlar yozganimizda ham xarakterlarni yaxshi ochib bera olaman chunki hozir uh, xazır... bu xarakter o'ziga yarasha tiplari <laughs> bor o'sha tiplarni bilganingizdan keyin qaysi odam nima qilishi taxminan tushunib turasiz-da. Menga juda ham katta yordam tegdi baribir ham dilfuza maktabda o'qib yurgan yoq, sinfdosh dugonasi unga seni kelin qilaman deb hazillashardi sinfdoshining so'zlarini mutlaqo jiddiy qabul qilmagan qahramonimiz yillar o'tib bu haqda unutib ham yuboradi ammo institutni bitirgach aynan o'sha dugonasi uni akasiga munosib ko'rgani bois dilfuzaning uyiga sovchilar boradi turmush qurdik nima desam bir o'sha qiz bola o'zbek qizi orzu havas qilsa arziydigan bir oilamiz bor edi masalan man o'zim nima deydi chiroyli yigit o'qimishli yigit yaxshi oila ota onam yaxshi ko'rishadi kuyovni turmush o'rtog'im farzandlarini yaxshi ko'radi ketma ket uchta o'g'illi bo'ldik biz oilada o'zi uchta qiz edik ketma ket -kit uchta o'g'il tug'ilganda yana hamma yana ham xursand bo'lishdi işte. nima deydi bir odamni hurmat qiladigan yani. yaxshilik qilishga shoshadigan yani. mehnatsevar turmush o'rtog'im juda bir oilaparvar odam edilar keyin ularni shu biz u paytda oila qurganimizda shu samarqand viloyatini kattaqo'rg'on <laughs> shahrida yashardik bolalarimiz ham o'sha yerda tug'ilishdi keyin ishlari yuzasidan toshkentga ko'chib keldik har doim xohlardilar bolalarim yaxshi sharoitlarda yashasin yaxshi joylarda o'qisin iloji bo'lsa xorijlarda o'qisin deb orzu qilardilar orzu qilardik birgalikda endi nima deydi taqdir ekan u kishi ham avtohalokatdan vafot etdilar uchta yosh bola bilan qoldim o'zim taqdirning bu zarbasi dilfuzani gangitib qo'ydi bu yog'iga qanday yashashni nima qilishni farzandlarini qanday voyaga yetkazishni bilmasdi to'g'ri ota onasi turmush o'rtog'ining yaqinlari unga suyanchiq bo'lishga harakat qilishdi ammo dilfuza boshqalarga qaram boqimanda bo'lib yashashni aslo istamadi man o'sha voqeadan keyin qaytib ketmoqchi bo'lganman bu yosh bolalarim bilan nima qilaman bu yoqda deb qaytib ketmoqchi bo'lganmanda keyin to'g'risini aytish kerak viloyatlarni sharoitlari u juda judayam tushib ketgandi to'qsoninchi yilni oxiri ikki minginchi yilni boshlarida tushib ketgandi juda judayam sharoitlar keyin man o'zimga o'zim va'da berib o'sha orzularni man amalga oshirishim kerak degan bir niyatda bolalarim bilan qoldim toshkentda mani keyin qarindoshlar qo'llab quvvatlashdi birinchi o'rinda ota onam keyin toshkentda shu turmush o'rtog'imni opalari singillari yashardi ular qo'llab quvvatlashdi shu bilan qoldim kichik singlisi turmushga uzatilgach ota onasiga <imitation> dastiyor va ermak bo'lsin deb dilfuza katta o'g'lini ularning tarbiyasiga berdi ko'pchilikning turli gap so'zlari tufaylikki farzandi bilan yashayotgan dilfuzaning ko'ngliga g'ulg'ula solib qo'ydi eshitardimda odamlardan ana endi ko'chada san ishdasan ertadan kechgacha bolalar <laughs> ko'chada qolib yomon <laughs> yo'lga kirib <laughs> ketadi keyin nima qilasan qarindosh urug'larga nima deysan mana shunaqa vahma gaplarni gapiraverishardida keyin man o'zimcha bir nima deydi o'sha paytlar bir prinsiplarni yaxshi ko'radigan odam edim yomon yo'lga kirib ketmaydi xudo xohlasa mana shunga harakat qilaman kirib ketmasligi mumkinligini ham otasiz bo'lsa ham shu yomon <laughs> yo'lga kirib ketmasligi mumkinligini ham isbotlayman degan bir <laughs> anaqa bilan bolalarimni kichkinalikdan sportga berganman suzishga ham borishgan tennisga ham mana karateni har xil bir yo'nalishlari bo'lardi junridolarga bir poyezdlar olishgan toshkent shahar o'zbekiston musobaqalarida qatnashgan, o'rta osiyodagi musobaqalarga ham qatnashgan. Men nima demoqchiman bu sportga berib ularni mashhur sportchi bo'lib ketishmadi to'g'ri Men maqsadim shu bolalarni intizomga o'rgatadi sport birinchi o'rinda ikkinchidan chiniqadi uchinchidan band bo'ladi ko'chada yurmaydi bekordan bekorga asosiy maqsadim shu edi asosiy shu prinsipim bolalarga bilim investitsiya kerak bo'lsa sizga bolalaringizga bilim bering degan narsani miyamga quyib olgandim ertaga o'zingiz ham qiynalmaysiz o'zini yo'lini topib ishini topib ketsa ota ona ham qiynalmaydida baribir ham keyin hamma shu bolalarimni mana otasini orzularini amalga oshirdim degan bir faxr bor edi manda har doim keyin bir g'alati odatim bor edi bir nimadir endi arzimagan bo'lsa ham oilaviy bir qanaqadir yutuq bo'lsa o'zimga um, o'zim gul sovg'a qilib yashang sobirova deb qo'yardim shunaqa <laughs> odatim bor edi shu oxirgi paytda tashlab yubordim nimagadir masalan aytaylik o'g'lim o'zini kuchi bilan litseyga kirdi yo aytaylik byudjetga o'qishga kirdi mana shunaqa paytlar yo bo'lmasa undan ham boshqa bir musobaqaga qatnashib nimagadir bir e, ikkinchi o'rinmi birinchi o'rinni olib keldi shunaqa paytlar o'zimni o'zim tabriklab qo'yardim bolalar hali ham kulishadi shu odatimga ular endi har doim tabriklab turishadi mani o'sha payt shunaqa qilardimda qahramonimiz o'g'il bolalar tarbiyasi borasida gapirarkan bu borada birgina qattiqqo'llik ish bermasligini bir necha bor takrorladi qahramonimiz o'rni kelganida ularga yaqin do'st bo'lishni ham uddasidan chiqardi o'g'il bolani tarbiyasi qiyinroq deyishardida har doim manga bilmadim endi mani qizim bo'lmagani uchun bolalarni tarbiyasi qiyinmi bilmayman bolalarim futbol ko'rsa qo'shilib futbol ko'rardim boks ko'rsa qo'shilib boks ko'rardim yevropani vaqti bilan o'yinlar masalan ligalar bizga kechasi to'g'ri kelardi kechasi shu baqir chaqir ham bo'lib qolardi ikki komandaga bo'linib olib katta o'g'lim real bo'lsa endi albatta uni ko'nglini og'ritmaslik uchun yonbosgan kishi bo'lib turardimu lekin baribir boshlana tarafga qarab tortib ketaverardim ishqilib shunaqa bir nima deydi o'yinlarga ixlosmand oilamiz bokslarni ko'rishsa ular qo'shilib boks ko'rardim jang ko'rsa jang ko'rardim dadasi rahmatli yigitlarga oilani ishlarini buyuraverishimni xohlamasdilar endi o'sha payt uchta ketma ket yosh bola bo'lganda kattasi si bu ishga yordam berib yuborsin desam ro'zg'or ishlariga aralashtirishimni xohlamasdilar bilmadim endi nimaga Er keyin men ham bolalarim katta bo'lguncha jarro'zg'or ishlarini qildirmaganman sal o'zim qilganman yillar davomida ertalab turib olib ovqat pishirardim kallay saharlab turib ovqat pishirardim bolalar maktabdan kelgandan keyin yeyishi uchun dam olish kunlari bo'lsa ham uy ishini qilish bozorga chiqish oziq ovqat bozori deysizmi endi u kiyim kechak bozori deysizmi u payt faqat bozorga chiqar deydi chiqish hamma ishlarni o'zim qilardim keyin keyin bolalarim yordam beradigan bo'lishdi bozoruchani o'rgatdim qo'shilib qiladigan bo'lishdi amallar bitta bitta tuxum pishirib yeyishni o'rganishdi keyin sekin sekin ovqatlarni ham o'rganishdi bugungi kunda dilfuzaning farzandlari bir nechta tillarni mukammal bilishadi qahramonimizning to'ng'ich o'g'li informatsion texnologiya sohasida faoliyat yuritayotgan bo'lsa o'rtanchasi yadroviy fizika sohasini o'rganish uchun hozirgi kunda rossiyada magistraturada tahsil olmoqda kichik o'g'li esa o'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetining uchinchi kurs talabasi o'g'il bolalarni ota onalari shum borgandan keyin o'qituvchilar boshlardi anandan ulgurmadi mana bu darsga kirmadi ana to'garakka kelmadi shu o'g'il bolalarni kamchili urishib qoldi mana shunaqa kamchiliklar bo'lsa shu jahl bilan kelardim hamma joylarni chiroyli qilib choylarni damlab qo'yishardi eng asosiysi haligacha aytib kulishadi shu yoz bo'lsa sovuq choy tayyor bo'lsa bo'ldi onamga sovuq bo'lsa kofe tayyor bo'lsa bo'ldi deyishardida haligacha shunaqa deb kulishadi choylarni tayyor qilib kelganimda choylarni damlab qo'ydik mana bu hagatoa deb qo'yishardi keyin shunda ham baribir esimdan chiqmasdi yaxshichilab tarbiya soati o'tardim nima desam tanbal dangasa odamlar o'zini ustida ishlashni xohlamagan odamlar oshanaqa yomonroq ahvolga tushib qoladi deb o'ylayman har doim o'shanaqalar baribir hammada ham borku atrofida shunaqalar misol qilib ko'rsatardimda shunga o'xshashni xohlaysanmi bo'pti o'tiraver bemalol dedim man ishlayman man ishlayveraman ishlashda davom etaman o'zimni ustimda ishlayveraman san o'tiraver lekin esing chiqmasin san hozir yosh bola bo'lganingbilan san erkak kishisan ertaga oila boqishing kerak dilfuza farzandlarini tarbiyalash bilan birga kezi kelganda ularning tarbiyasini olganini aytdi ba'zan qahramonimiz bundan ranjib ham qolardi ammo vaqt o'tib ularning munosabati to'g'ri ekanini tushungach yo'l qo'ygan xatolarini to'g'irlashni ham o'rgandi masalan tennis mashg'ulotlariga borishsa kecha qolib ketishardi bolada baribir o'yin qaroq chiqib yana o'ynab qolib ketishardi man an shu birinchi derazadan osilib o'tirardim qachon kelisharekan deb derazadan osilib o'tirardimda keyin besh minutdan keyin ko'chaga chiqib orardim <laughs> paezdga padyezdan keyin katta ko'chaga chiqib qolardim shunaqa qilib asabiylashib telefon tinimsiz telefon telefon qilib kelgandan keyin baqirardim san mani ham o'ylaysanmi jinni uzuk man ko'chadaiqib o'tirganimni ko'rganda tushunishardi i ko'chagacha chiqdimmi vahimachi bo'lganmanda juda yam vahimachi edim balki qo'rqib qolganim uchundir <laughs> bilmadim endi shu keyin isterika qilmang kelamiz kelmay quyoqa boramiz deyishardi endi sekin sekin bolalar katta bo'lgandan keyin mani tarbiyalashdi ular biza o'g'il bolamiz hamma ko'chada yuradi uyda o'tirishimiz kerakmi qiz bolaga o'xshab deb gapirib gapirib mani tarbiyalashdi keyin haligi nima deydi shunday <muchos> ham shahalgi hamma narsaga o'rganib o'rganib ketaverish qiziqib ketaverishim yordam berdi shekillida ko'rdim buni o'g'il bolalar endi mana bu o'smirlik yoshida <muchos> qattiq qattiqqo'llik qilganmanda endi qo'rqqanimdan hozir <muchos> unaqa qilmayman hozir o'zlaridan bilib bilib ishlarini qilib yurishadi turmush o'rtog'idan ayrilgan paytida otasiga suyanib uning maslahatlarisiz biror kuni o'tmagan dilfuza bir kun kelib bu yaqini ham uni tashlab ketishini hatto qo'rqinchli tushida ham ko'rmagan edi u payt endi yosh bo'lganman keyinchalik qattiq suyanib qolganman dadamga dadam rahmatli juda bir yaxshi ko'rardilar bizani dadamdan keyin juda bir qiynaldim to'g'risi o'sha paytlarda juda bilinardi o'rinlari bolalar ba'zida aytganini qilmaganda ko'chada yo bo'lmasa maktabda kim bilandir urushib kelganda bolalarni mazasi bo'lmay qolganda bo'ladiku endi bolalarda o'sha paytlarda rosa bilinardi lekin tushunib qo'limda nima nimam kelardi deb yana o'zim turib harakat qilib ketaverardim man to'xtab qolishni e, e, harakat qilmasdan nima e, deydi boqimandalik eng yomon ko'rgan narsamda man hayotda bir boqimanda bo'lib voy man bechora ekanman mana menga yordam beringlar de, deb o'tiradiganlarni juda yoqtirmayman o'sha narsa manda yo'q shu narsa bo'lmasligini bolalarimdan ham talab qilamanda o'zingga yordam ber hayotda o'shanda odamlar ham sanga yordam beradi san man i̇şte o'tirib manga uni qilib beringlar buni qilib beringlar masalan mani boshimda erim yo'q uchta bolam bilan o'tiribman deb o'tirib olsam bo'lardi mani ham qarindoshlarim yordam berishardi unaqa qilmasdim o'zim harakat qilardim ular shundoq ham yordam berishardi suhbat davomida qahramonimizni taqdir bir necha bor qattiq sinaganini bildik demak tushkunlik kayfiyati bu ayolga yot emas bir savol tug'iladi u ana shunday holatlardan qanday chiqib ketadi mani shu oldindan tushkunlikdan chiqaradigan narsa kitob edi juda ham ko'p kitob o'qirdim keyinchalik mana shu bolalarim bilan birga nima deydi ularni hayoti bilan yashaganimdan keyin o'sha narsa menga motivatsiya bergani. Men harakat qilishim kerak man bolalarimni oyoqqa qo'yishim kerak kim qiladi men qilmasam deb ularni ham shunga undab kim qiladi biz uchun hech kim qilib bermaydi o'zimiz qilishimiz kerak deb ularni ham shunga undab mana shu narsa mani tushkunlikdan chiqarardi har doim bugungi kunda dilfuza sobirova nabiralarining sevimli buvisi va qaynona qaynona roli unga qanchalik yaqinligi bilan qiziqib ko'rdik kelin shu <sharpy> boya aytganimdek ota onamni hovlisiga tushdi ularni kelini <sharpy> bo'ldi <sharpy> keyin man qaynonaday bo'lib bir buyruq berishlarni ham man eplolmayman shu o'rtog'imdek bo'lib ketavergan ona uchun farzandlarining e'tirofi va maqtovidan oliy baho bo'lmasa kerak yolg'iz ayol uchun esa bu bitmas tuganmas baxt Sen tug'ilgan kunlarimda yozishadi ko'p mana endi ko'pincha chet elda shu ishlab o'qib yurgan paytlarida yaxshiyam siz borsiz deyishsa xursand bo'lib ketaman nima deydi tushunib yozishadida ular manga yaxshiyamsiz borsiz siz bizani qanaqa qilib katta qilganingizni bilamiz deyishadi yana yig'latdiniz dilfuz yig'loq ekan bu opa deyishyaptida shunaqa ta'sirli anaqalari ko'p bolalarimni har bayramlarda bir tug'ilgan kunlarda oddiy kunlarda ham biz nima deydi bunaqa gaplarni bir birimizga aytishdan chegara qo'yilmagan gapiraveramiz biza unaqa gaplarni aytapmanku qanaqadir shunaqa oila o'zim shunaqa bo'lishini xohlaganman bolalarim bilan munosabatlarim ochiq bo'lishini o'sha sharoitda yashayapmiz ba'zida bu malolam keladi tikso'z bo'lib ketishadi juda ayrim narsalarni tars turs qilib aytib tashlashadi keyin o'zimga o'zim o'zing bergan tarbiya eshitasan endi deymanda o'tiraveraman fikrini ayta olsin mayli noto'g'rimi to'g'rimi o'zim aytgandakqa endi haligi gina qilib o'tirmaymiz deb shart qo'yganman o'zim man ham darrov esimdan chiqarib yuboraman xafa bo'lsam ham shunaqasi ham bo'lib turadi ba'zida bular yetim qolgan bu to'rtta o'g'il bola bir joyda bitta ayol kishi borib yordam berish kerak deb dadam keyin menga tushuntirgan man bo'lmasam nima bo'lsa ham borib o'qiyman deb turib olganman yigirma sakkizga kirganimdan keyin bu shu xo'jayinim birdaniga operatsiya bo'lib qolishdi xo'jayinimni doktorga olib borgandan keyin mablag' kerak aqqa buyoqqa qarash kerak qirg'izistonlarga savdoga borardim oyog'imda bir ortiqcha kiyim kiymasdim qonlar o'tib ketardi keyin ko'rikka borsam shunaqa usma kasalist bor ekan deyishdi keyin o'sha yerda birdaniga en haligi shokka tushib qoldim birinchi o'rinda ayol kishi ozgina bo'lsa ham misol 1 bir yilda 6 oyda ko'rikdan o'tib turish kerak ekan